Yana ham aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, vodiyni poytaxt bilan bog'lovchi katta yo'l yoqasida joylashgan mana bu binoda hunarmand Davron Azizov tomonidan asosan oshxonalar uchun stol tayyorlanib, respublikamizning turli viloyatlariga buyurtma asosida mijozlarga yetkazib berilmoqda. Tadbirkorning hunarmandchilik borasida o'ziga yarasha tajribasi borligi, yetarli mablag', qisqa fursatda rejalarni amalga oshishi, kutilganidek sof foyda ko'rishiga xizmat qildi. Yangi O'zbekistonda niyat qilsa hamma reja amalga oshadi. Hozirgi kunda biz tadbirkorlik faoliyatini boshladik. Mana oldinlari qiynalardik sarmoya kiritishga. Biz oilaviy hunarmand edik. Shu hunarimizni rivojlantirishga sarmoya kerak edi. Mahalla bank xodimi taklifi bilan mana bizga imtiyozli kreditlar berishdi. Mana hozirgi kunda biz mana shu O'zbekiston bo'yicha, mana hozirgi kunda Tojikistonlarga eksport qilyapmiz. O'zbekiston bo'yicha Qashqadaryo, Samarqand, Buxoro, Xorazmlargacha, Qoraqalpog'istongacha biz mana shu mahsulotlarimizni ishlab chiqarib, jo'natib, xursand qilyapmiz. 7 xil, 8 xil stol ustul ishlab chiqaramiz. Yosh bolalar uchun belanchaklar ishlab chiqaramiz, kachalaklar ishlab chiqaramiz va katta kachalaklar ham ishlab chiqaramiz. 8 ta 10 ta ishchi olib, shularni ish bilan ta'minlashga xudo xolasa niyatimiz bor. Hozir bu yerda oilaviy bandmiz. Sarmoya olganimizga 7 oy, 8 oy bo'lgan bo'lsa-da, buyurtmachilarimizni ko'pligini hisobiga daromadimiz ham yaxshi bo'lyapti. Ishimiz rivojlanyapti. 10 million so'mdan har oy 15 million so'mgacha daromad qilamiz. Biz hozir yana taklif berdik Asaka bank xodimlariga, yana shu imtiyozli kreditlarimizni olib, yana ham kengaytirib 50 ta 60 ta bo'lgan ish o'rinlarini yaratmoqchimiz. Pop tumanida joylashgan Toshqo'rg'on mahallasida 590 ta xonadon bo'lib, xonadonbay o'rganishlar davomida 45 nafar fuqaro ishsizligi aniqlandi. Bir yil ichida bularning 35 nafarini ish bilan ta'minladik. Ya'ni biznesga birinchi qadam dasturi asosida ularga kredit ajratib, o'z-o'zini band qilib, tadbirkorlikni yo'lga qo'ydik. 8-9 million so'm xonadoniga daromad olib kiryapti. 2026-yilning o'tgan davr mobaynida ham 8 ta loyihani amalga oshirib, 15 kishini ish bilan ta'minladik. O'tgan yili loyihalarni 40 ta qilgan bo'lsak, 2026-yilda bo'lsa uni 2 barobar, ya'ni bundan loyihalarni 100 taga yetkazamiz. Asosiy maqsadimiz ishsiz fuqarolarni ish bilan ta'minlash, aholi bandligiga ko'maklash. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlar, yangilanishlar jarayonida odamlarning bugunidan rozi qilish, farovon hayotini ta'minlash, ertangi kunga bo'lgan ishonchini mustahkamlash ustuvor vazifalardan sanaladi. Asaka bank Namangan bank xizmatlari markazi tomonidan viloyatda aholi bandligini ta'minlash, kambag'allikni qisqartirish bo'yicha tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Birgina joriy yilning o'tgan davri mobaynida 3400 nafar fuqaroning bandligi ta'minlandi. Ularni moliyaviy qo'llab-quvvatlash maqsadida bank tomonidan 68 milliard so'm imtiyozli kredit ajratildi. Joriy yil davomida ham bu borada samarali natijalarga erishish asosiy maqsad sanaladi.